Butun dunyodagi barcha перекос larni o'z bag'riga olgan darvozaxonamiz ham bitta mana. Darvozaxonamizni go'nyaga chiqqan joyini o'zi yo'q. Ko'rishinglar mumkin. Mana shu yerdan mana shu yergacha bu tomondan go'nya qo'ysangiz go'nya. Narigi tomon, bu tomondan mana tomonga go'nya olsangiz mana shu yergacha to'g'ri. Bu yoq bundoq kelib turib bu yoqqa ko'z ketganda bu yoqqa ketgan. Bu yoq bundoq kelib turib bu yoqqa ketib yuborgan. Mana shu joyimizni ham mana чётко qilib bitkazib berdi. Xudo xohlasa. O'rta лист larni mana tomondan tekis go'nyaga qilib solib kelganmiz. Bu yoqqa o'zini holatda ketavergan. Xudo xohlasa juda ham chiroyli holatda chiqdi inshaalloh. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar.